Assalomu alaykum azizlar. Bemorimizda hozirgina yuqori qovoqlar blefaroplastikasini tugatdik. Bemorimizda umuman skladkalari yo'q edi. Biz ularga skladka formatsiya qilib, ko'zi tashqi burchaklarini ham ochib berdik va mana bunday natijaga erishdik. Ko'rishlaringiz mumkin azizlar, bemorimizda chiroyli qilib skladkalar formatsiya qilib berdik va ko'zi tashqi burchaklarini ham ko'tarib berdik. Xudo xolisa oxirgi natijani sizlar bilan bo'lishamiz azizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar.